29 август UFC Fight Night турнирі. Джалар Мишерт Махмуд Мурадовке қарсы. Махмуд Мурадов дахшатли жанглари билан ўз мухлисларини хурсанд қилмоқчи. Бу унинг UFC промоушенидаги 4-инчи жанги бўлади. Said Yoqub Qahramonov o'zining UFC'dagi ilk jangidan so'ng oktagonda fikr bildirdi. Undan Daniel Cormier O'zbekistonda turib jangni qabul qilgani, 4 kundan keyin esa g'alabani, g'alaba bo'lganda ham muddatidan avval erishilgan g'alaba haqida so'radi. To'g'risini aytsam, o'zimni odatdagidek his qilmoqdaman. Yigitlar, sizlar meni 4 kunlik qisqa chaqiruvdan so'ng ko'ryapsizlar. Menga 8 haftalik to'liq kempni beringlar. Kerak bo'lsa chempiondan kamarini tortib olaman. Birinchi raundda ham giletin uslubini qo'llashga harakat qilding. 3-chi raundda esa buni uddasidan chiqishga erishding. Shu haqida qanday fikrdasan? Ha, men bu uslub bilan yaxshi chiqishaman. Menda yaxshi giletin bor. Ammo men hozir mamlakatim haqida gapirmoqchiman. O'zbekiston, Samarqand. Biz maqsad sari yaqinlashib kelyapmiz. O'zbekiston MMA esa hamma joyni egallaydi. Biz hozir 4-taginamiz. Bu hali boshlanishi. Sekin asta hammasini egallaymiz. Dana White, Sean Shelby va mening boshqaruvchilarimga katta rahmat aytaman. Dedi Said Yoqub Qahramonov. Ma'lumot uchun, Said Yoqub Qahramonov jang qiladigan vaznda amaldagi chempion Aljamain Sterling hisoblanadi.